Savol javob qilishadi. Biz ko'rib turgan qabrni ichida bo'lmaydi. Lekin barzax olamida xuddi shunaqa qabr holatida savol javob bo'ladi. Shaklini bilmaymiz, lekin Rasulullohdan kelgan hadis shu. O'tkazib qo'yib, jon unga qaytib kiradi, savol javob qiladi farishtalar. O'shanda "Man robbuk" deydi. Robbing kim? Siz "Robbim Alloh" desangiz, birinchi imtihondan o'tdingiz. "Va ma dinuk" deydi. Dining nima deb so'raydi. "Dinim islom" desangiz, ikkinchi savoldan o'tasiz. Uchinchisida "Bu kishini taniysanmi?" deydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni suratlarini ko'rsatadi. O'sha ko'rgan paytingizda siz dunyoda sunnatlarga amal qilib, Rasulullohni yaxshi ko'rib, u kishini tavsiyalariga labbay deb yashagan bo'lsangiz, taniysiz. Taniysiz va o'sha zahoti, ha, bu kishi Muhammad alayhissalatu vassalom bizga risolat olib kelganlar.